Sizden iltimos, Ozodbek Nazarbekov. Ana bu bo'lar, bo'lmas, kaver, paver deb ashulani buzib, rasvo qilib, padargalanadi. Nima deb o'tibdi bu o'zidan o'zi? Birdan nima deb o'tirgan o'zi tushunadimi bular? Kuchli-kuchli san'atkorlarimiz namoz yo'liga o'tib, mana ashular aytishni tark qilib ketyapti-da, ana Jahongir Otajonovga o'xshaganlar. Toshkentdan 5 ta tepakal, oliy ma'lumotli tepakallar kelib, ana shera keldi. Yuraga to'kildi. Ozodbek Nazarbekov, pensiyaga chiqaryoringlar shular iltimoslarda irdik biz shu odamlardan. Ana sherimizga keldi-da. Pensiyaga ham ketmaydi bular. Bular uyog'i ham ketmaydi. Uzrda endi meni gapim qattiq degan bo'lsa, lekin men haqiqat aytadigan shunaqa bir yigitman. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Yaxshimisizlar? Sog'liklar yaxshimi? Yaxshi yuribsizlarmi? Ana men Buxoro viloyati Qorako'l tumanidanman. Shu televizorni ko'rib, narsalarni ko'rib o'tiramanda. Prezidentimiz ana qancha maqom aytinglar, qancha yaxshi-yaxshi o'tib ketgan ustozlar ashulasini aytinglar deb masalan ana maqomlarga qancha yo'l ochib berdilar, rahmat shu prezidentimizga. Endi ana bu televizorda ko'rsatadigan kaver, paver, nima deydi, xon taxta, pishgan taxta, bular nimaga kerak bizlar televizorimizda? Bu endi televizor soqqa qilish uchun chiqqanmi bu narsani olib? Biz bilmaymiz-da. Bu nima deydi, olib qanaqa ashulalarni yoshlarga o'rgatyaptilar-da. Kimlardir ashulasini kaver qilib o'rgat aytib bachala chiqyapti-da. Bu ashulaga hayron qolasan odam o'tirib o'tiribdi. Bu nimaga kerak bu ashulalar? O'zi hozir ana hozirki xalq artistlarini ham hamma tanimaydi. Hozir hozir xudoga shukr necha million ta aholimiz bo'lsa, shuni yarimi xalq artisti bo'lib ketdi-ku. Hozir hey degani ham xalq artisti, pey degani ham xalq artisti deb tashadilar-ku, xudoga shukr zo'r bo'ldi-ku. Shunga o'tirib-o'tirib hayron qolaman. Ana bu nimadir rep aytib chiqadilar-da, keyin momalar, yosh katta xotinlar, ayollar aytadiki, bu padargalanadi. Nima deb o'tibdi bu o'zidan o'zi? Birdan nima deb o'tirgan o'zi tushunadimi bular? Deyapti-da. Kuchli-kuchli san'atkorlarimiz namoz yo'liga o'tib, mana ashular aytishni tark qilib ketyapti-da, ana Jahongir Otajonovga o'xshaganlar. Mana ana Ummondakini aytayotganim yo'q, yana Ummon ham chiqib ketibdi. Mana xudoga shukr, u bachan chiqib ketganiga shukr qilamiz. Chunki uni bir nima deydi, olib bir ishlarda yashulasi bo'lmagan ular. U bilmayman ular nima ish qilgan Toshkentda. U toshkentliklar o'zi eshitmasa bizlar ular ashulasi kerak emasda bunday olganda. Lekin bular bo'lmas ashulalarni aytib chiqyaptilar-da. Kaver, paver deb kim nima zikav, rap, pikav. Ular o'zlari sharoit yaratib berib, yana bunaqa ashular aytma deb xalq chiqib gapirtiradi-da bu. Televizor shunaqa televizorlar chiqib ketdi. Avval oq qara televizorimiz bo'lardi, to'rburchak. Uni ekranini necha yilini ham bilmasdi hech kim, lekin shundan hamma maqom qo'shiqlarini eshitardi. Yurtimiz, bayramimiz qo'shiqlarini hammamiz o'tirib eshitardik. Bittagina radiochamiz bo'lardi, u tepasiga osilgan to'xtardi. Ertalab soat 6 bo'ldi etar, ashulani boshlardi yo 5:30 da maqom ashulalarini qo'yib eshitardi. Shunga nima? Shuni esalar, hozir yo'qolib ketib, 43 ekran televizorlar chiqdi ana, katta-katta televizorlar chiqib, ashulalar ham shunga loyiq bo'lib, buzilib, tikka porasi chiqib ketdi. Ozodbek Nazarbekov, sizni hurmat qilamiz, yaxshi hurmatingiz joyida qo'yamiz, doim yaxshi ko'ramiz o'zimiz xalqimizni, farzandisiz, shu xalqimiz uchun yugurib yelib xizmat qilgan insonsiz. Bular bir nazorata olib, bular bir sen qanaqa ashula aytyapsan desangizda bo'lmaydimi? Ha? Men 2010-yildami, 11-yildami shu madaniyatda Buxoro shahrida vatan to'g'risida ashula taqlab kelinglar deganda, men vatan to'g'risida ashula taqlab borganman-da. Bir marta vatan to'g'risida ashula aytganman. Borib aytisha borib qo'yib endi ashulam aytgandim. Birinchi kuplet bo'lganda Toshkentdan 5 ta tepakal
oli ma'lumotli tepakanlar kelib, mana shularni eshitgani ham yo'q. Buxoro shahrida mana shularni bir kupletini eshitdilar-da, to'xtang. Biz sizdan jivoy so'radik dedi. Men jivoy aytayapman desam, boshqa shular ayting. Qan dedi. Bitta boshqa shular aytib boshlagandim. A bo'ldi chiqib to'xtang dedi. Hay deb endi umidlanib chiqib oxirigacha o'tirdim. Oxirda o'tirganimizda oxirki nimada ashula tamom bo'lgandan keyin hamma aytib bo'lgandan keyin bular kimga birinchi o'rinni beramiz deb chiqib ketishdi-da, 5 minutdan keyin qaytib kirishib bitta yigit aytdilar, "Sen chiqib ashula ayt" dedilar. Bitta yigit chiqdi, ashula aytdi. Bu yigit ashulasini oxirigacha eshitdi bu tepakanlar. Oliy ma'lumotli Toshkentdan kelgan. Eshitgandan keyin aytdi-ku, "Davay, chiqing" dedilar. Yuragim jiz etdi. Shu ashulani oxirigacha eshitdi. Sizlar shunda bir gap bo'lsa kerak dedik. Haqiqatan ham kirib shu yigitga birinchi o'rinni berdilar. Keyin shu joyda zalda mana aytdim, "Men qaytib vatan haqida ashula aytmayman. Aytmayman" deganman. Shundan beri men vatan haqida ashula aytganim yo'q. Chunki nimaga desangiz, sizni Toshkentdan uzatgan ana tepakal 4-5 ta nima deydi olu? U katakonlar bor-ku. O'zini obzdrav, minizdrav deb tutadigan, u prezidentimizdan keyingi odamlar deb tutadiganlar kelib, bu yerda ashulani eshitadigan odam kelmaydi. Bu yerda kim soqqani berar ekan? Kim kelib menga shu kuni abet olib berar ekan? Kimi bor eshitamizda shu kim ko'proq pul berar ekan? Biz shu kun Buxoroda necha kun yurib mazza qilib aylanamiz, qaysi saunada o'tiramiz, qaysi restoranda dam olamiz, bular shu kun menga nima olib berar ekan deb yurgan oliy ma'lumotlar tepakali odamlar Buxoroga kelib nima qiladi? Ana O'zbekiston vatanim mani degan qo'shiq aytinglar deb chiqadi. Shunda men o'zim o'zim va'da berganman, men qaytib vatan to'g'risida yo ota-ona to'g'risida ashular aytmayman deb va'da berganman. To'g'risi hamda bular eshitmasa, bu sizlar uzatgan odamlar emas, kar karrak bo'lsa, san'at nimaligini tushunmasa, oxirigacha eshitmasa, bizlarga nimaga kerak u? Kel, vatan to'g'risida ashular ko'z bo'yamachilikda bular. Qip-qizil ko'z bo'yamachilik bular. Biz men bilaman-ku men bularni. A? Bular ashularni aytib boshlariga yetar, bular ko'nglidan nima o'tishini biladigan bo'ldik-ku biz. A? To'g'risida Ozodbek aka. Bular biz bilamiz. Iltimos sizdan. Bizlarga eshitadigan, musiqani tushunadigan, to'liq eshitadigan odamlarni uzoting Buxoroga. O'zbekiston vatanim manimmi? Ona ota haqidami? Nima haqida ashula eshitmoqchi bo'lsa, shular to'liq eshitib, kim yozgan, kim kuy bastalagan, hammasini bilib eshitadigan odam, tushunadigan odam uzatsangizlar chiroyli bo'ladi-da. Keyin menga o'xshagan nechta bacha, bilasizmi, nechta san'atkor vatan haqida ashula aytmaydigan bo'ldi. O'sha kuni o'zida. Qaytib qilmaymanman dedi. Siz o'zingiz yaxshi bilasiz, bitta ashula necha 100 mingga tushishini, necha dollarga tushishini bilasiz. Bitta kuyit ashulani olib, ashula qilish, doira choldirish, g'ijja choldirish, fonogramma qildirish yo'qmisa, befonogramma, fonogramma ikkovini ham qildirish qancha pullarga tushishini sizlar yaxshi bilasizlar. Lekin biz bu Buxoro viloyatida, Qorako'l tumanida yo Buxoro shahrida biz sizlarga o'xshagan 4000 dollarga pulga yurmaymiz aka. Biz ko'p bo'lsa 1 million so'mga pul to'yiga boramiz. U ham 5 kishi bo'lda olamiz. Uning ichida benzini ham bor. 5 kishi bo'lda olamiz da, uning ichida benzini ham bor. Keyin biz bitta ashulani 1000 dollarga tushsa nechta to'y urishimiz kerak? Bitta san'atkor ashulachi nechta to'y urish kerak? Ha, shuni sen o'ylab ko'rasizlarmi? Sizdan iltimos, Ozodbek Nazarbekov, ana bu bo'lar, bo'lmas cover, power deb ashulani buzib, rasvo qilib, ustozlar qarg'iydi u dunyoda o'tirgan bo'lsa, meni bir ashulam rasvo qilib tashladi bular, balli, zamonimiz ham rasvo bo'ldi deydi u. Ustozlar qarg'iydi bular. Shu uchun kaver pavera chiqib, u ustozlar aytgan ashulani dabdalasini chiqarmasin bular. Keyin Toshkentdan Buxoroga keladigan ana tepakali odamlar bor-ku. Bo'lar, bo'lmas odamlar. Eshitmaydi, qulog'i kar, ongi qabul qilmaydigan, eshitib shuni ongida saqlolmaydigan odamlarni berga uzatib ko'rikdanlab o'tkarmanglar. Xo'pmi? Eshitadigan,
Yüreği de hücürü bu. Şu aşılarını içtip yüreği cizliyeti adıken adamlar uzattınla. Bize de kerekemez o. Pinsiyede çıkarıyorlar şunlar iltim olsana da. İrdik bize şu adamlardan. Ana şehrimiz ekildi de. Pinsiyede emki etmiydi bule. Bule yok emki etmiydi. Bir tüzük bir de kol miydi em tüzük. Bir iş emi etmiydi de bule. Bir iş etmiydi de şöyle kuruk. Devlet pülün alıyorken adamlar da bule. Can koyduruyduyon. Yüreğde ötü var adamları koymayızın ama. Yüreğde ötü var. Bir cöğe borgen de kakş atıp geledigen, yaşın atıp geledigen adamları koymayızın ama. Kim kıyırda ki? Ne dedi bu? Ucu bir ayağı narvanda, bir ayağı kervanda buyurken adamları uzatasını ular kulağı işitmeydi ucu tamam buyurken ular. Ula ucu fisat kılıp taşış gerek. Ses seyirden korup gitken adamlar. İşçi kabiliyeti yoklar. Bir kipleti işleti çıkıp getiriyor dedi. Ondan göre bize hem maşulana ait bunlara çıkıp getiriyor deysek bu miyim mi? Ake? Ake bu sefer özüm bilemem. Eğer şuna kadımla kiyse ben bu aramanda aşulamı koymayayım anda kırıp aitemem. Sıla işçi diyen adam mı sıla işçi mi diyen adam mı sıla diyeyim ben. Ha ait verin deyse turun çıkın getirin bu karamızdan diyeyim anda çıkar. Haydi koyarım anamasını. Doğrusu da. Ana şehre geldi. Yüreğe töküldü. Ozodbek Nazarbekov. İştadigan, yüreği koyadigan adamlar uzatın. Tipa gel böyle mi? Saçı var mı? Yok mu? Ne dedi olur? Şairler uzatasız. Şair uzunu şiirini takat kıladı. O bravo şair yazgen şair şiirini o iştas kemiydi o şairle. Burantası iştas kemiydi. Kaçan ki bire kiygen ana şu Ahad Kayyum bilen başkası bilen o mana man degan o'zi otdi ulug' shoirlarimiz ko'p-ku xudoga shukr. Shular uzatsa shuni ashulasini aytib chiqsak eshitishi mumkin. Bo'lmasa eshitmaydi. Ular eshitgandan keyin bizdan 5000 dollar pul ham so'rashi mumkin. Ha mana shular she'rimni olibsan, unday qilibsan, bunday qilibsan deydida 5000 dollar pul ham so'rashi mumkin. Undan keyin ham yiqib qo'yvarishi ham mumkin. He kerak emas bu bacha bo'lmaydi deydida chiqarib qo'yaradi. Shuning uchun Ahad aka sizdan iltimos 3'te 7 olgancha 3'te Z'ni olib 3'te 7 olgancha televizyonga nima deydi olu intervyu beribsiz-ku Z'lari oldim Z bo'ldim 3'te 7 olib 7 bo'ldim 100'te 7 olgandan ko'ra 7'te odami savobini olgan yaxshi borib u ko'chada yotgan odamlar ko'chada yotgan ayollar ko'chada qolgan nogironlar qanchadan qancha davlat e'tibor bermagan odamlar qanchadan qancha u ko'chada qolgan odamlarga yordam bersangiz 7 ta odam savobini olgan bo'lsangiz yaxshi emas 3'te 7 3'te zen olgandan ko'ra aka yana ko'zingiz bilasiz Ahad Qayyumov bizlara sizni yozgan she'ringiz ham kerak emas sizni 3'te 3'te 10'te 100'te 7'ingiz ham kerak emas bizlara Buxoroga to'g'risida o'zingiz bilasiz Salomat bo'linglar. Uzrda endi meni gapim qattiq degan bo'lsa, lekin men haqiqat aytadigan shunaqa bir yigitman. Bo'lganini bo'lganda aytaman, bo'lmaganini bo'lmaganda aytaman. Ozodbek Nazarbekov iltimos shuni ersansiz ko'rib chiqing, shuni javobini kutib qolaman sizdan iloji boricha. Rahmat sizlarga.